Eriz boru yo'q deysiz-a uyatmasdan. Aldab harom yeysizlar-a tap tortmasdan. Yigitingiz ancha yoshdir o'zingizdan, oilasiga xiyonatkor la'natlar, asli fohisha hijob kiygan albastalar. 12 yo 13 yoshmi kichiksizdan ip o'tkazdingiz, sho'rlik yigit burnisidan. Ko'zga hech kim ko'rinmaydi endi sizdan, yosh sho'rlik yigitlarni avraganlar, ey siz bugun hijob kiygan fohishalar. Qay kitoblar qaratarsiz o'zingizga? Sho'rlik yigit kompot bo'lgan so'zingizga. Ne desangiz yurishadi yo'lingizga, shirin so'zli yolg'oni rost aldamchilar, hijob o'rab shim kiyib olgan alvastilar. Onasiga o'g'liz meni erim deysiz. Bor budini shimmaguncha begim deysiz. Ikkiting, farzandlarchi essiz. TikTok, WhatsApp, Telegramda tilamchilar, benamozu hijob kiygan jalabchalar. Erta turmay abedgacha uxlaysizlar. Ehson deya yig'ib bermaysizlar. Munchalar ham Xudodan ham qo'rqmaysizlar. Go'yoki pok, begunohsiz farishtalar, internetda saramjon va sarishtalar. Davomi bor.